Assalomu alaykum, assalomu alaykum mani doimiy va go'zal klientlarimizga. Opajonlar, o'rtoqjonlar, juda ko'pchiliginglar so'radigan katta размер двойка ngiz bormi degan opa singillarimiz uchun mana bu ustimdagi katta qilib tikilgan, размер lari katta, shimlari keng кюлот bo'lgan asal двойка larimiz keldi. Ketdi, bu yaqinroqdan расцветка larni ko'rsataman. Opajonlar, bu двойка mizni usti, mana ko'ryapsizlar. Ustilari mana shunaqa chiroyli, orqalarini ko'ryapsizlar, типа klassika, judayam chiroyli tikilgan usti, qo'llari klassika, mana ko'ryapsizlar. Endi shimini qaranglar, shimi keng кюлот, mana judayam keng qilib bichilgan. И mana bu yerda cho'ntaklari bor, shimi ham judayam прочный tikilgan. Narximi 180 ming, opalar, narxi. Расцветка larni asalligini qaranglar, hammanglarga yarashib ketadigan mana bu расцветка ni qaranglar, asalligini. Atigi 180 mingdan, katta размер, uzun, keng turadigan. Shoshilasizlar, faqatgina bizani do'kon.